سلام سازلندن و بیبیسی اوزبک کورساتونو تماشا قلیب سیز بیبیسی انگلیکلر بن من فیروز رحیمی جهان بویلاب امما یغینلر کرونا وایرس اوچون بیکار قیلینار اکن افغانستان اقتصادی کنگاشی کیرکلی آزوق-اوقات و دارو محصولاتلارنی مملکتگا آلیب کلتیریشگه تاکیدلنگن اندیجانلیک ادیبه بابرشاهنینگ آپاسی خانزاده بیگم حقیقتا کتاب چاپ ایتگن کتابدا تیموریلر آیاللرنینگ قایسی خصوصیتلریگه اورغو بریلادی نهایت دنیا قراشی کنگلیگه بو یرده اوزبک آیالینی نقدر بیوک قدرت که ایگلیگه کرونا وایرس جهان بویلاب ترقلب کتریکن یک اقتصادی تاثیرلرگه هم سبب بولموخته اینی دمده افغانستان دولتی یسه اوزنین برینچی یک اقتصادی کنگاشی یغینی نه کرونا وایرسیگه قراتکن افغانستان جمهور رئیس اشرف غنی افغان تجارلاری و سرمایه یاتقوزوچیلاریدن کرونا وایرس مسئله سنه جدی آلشلرنه طلب قلب کیفیتلی دارولرنی اشلب چقارش همده یگولیک و یاقلغه محصولاتلرنه تامینلشتون تیارگرلیکلرنه آلشلرنه سورگن افغانستانین تجارت اتاقلار باشلغه سید زمان هاشمی بو یغنده چه دولتلردن آزوق-اوقات محصولاتلرنین افغانستانگا آلب کلشنه پیشنهاد قلگن اونگه کرد دولت بو ایشنین عملی بولشی اوچن تجارلرگه قلعیلیکلرنه یرتشی کرک افغانستان بویلاب کرونا وایرس شبهسه بلن 165 kishi tekshirilgan. Hozirgacha 7 shaxsda koronavirusi aniqlangan. Koronavirusining 2 holati shimoliy viloyatlarda aniqlangan. Virus tarqalishi tashvishlari ortar ekan, Taxor viloyatida esa 35 klinik o'tgan 2 hafta davomida yopiq holatda qolmoqda. Taxor omma sog'liq riyosati raisi Nasrullo Qozizoda. Avvaldan ba'zi bir kamchiliklar bor edi. 4 oydan beri omma sog'liq ishchilari oylik olishmagan. 1 oydan ortiq ular dori-darmon bilan ta'minlanganlari yo'q. Men omma sog'liq rayosati mas'uliyatini olganimdan so'ng klinik va sxi markazlar mushkulliklarni hal qilish uchun harakat qildim. Dori tanqisligi va boshqa kamchiliklar hal etildi. Hamda ishchilarga oyliklarni ham shu hafta berishni va'da qilishgan. Koronavirus bir kishidan boshqa kishiga o'tishi aniqlangan. Xo'p, bu virusga yuqmaslikning yo'li nima? Rasmiylar kasal bo'lgan kishi bilan aloqa qurmaslik va qo'llarni yaxshi bir shaklda yuvishni tavsiya qiladilar. Parvin Fayz tushuntiradi. Koronavirus odamdan odamga yuqadi. Doktorlar bu virusni oldini olish uchun bir oson yo'lni tavsiya qilmoqdalar. U ham bo'lsa, faqat qo'lni yaxshilab sobun bilan yuvishdir. Bu yerda qo'lning qaysi qismlarida virus borligini yaqqol ko'rishingiz mumkin. Lekin yugandan keyin vaziyat boshqacha. Viruslar boshqa ko'rinmaydi. Xo'sh, shunday ekan, qo'lni qanday qilib yaxshilab yuvish mumkin? Bunga keyin qaytamiz. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda virusga qarshi kurashish haqida juda ko'p to'qima yo'l-yo'riqlar tavsiya bo'lmoqda. Qur'on hadisdan boshlab to qanday ovqat yeyish va yemaslik haqida. Bularning qaysi biri haqiqatga to'g'ri keladi? Alkohol va klorin bilan g'arg'ara qilish foydali emas. Badanda joylashib olgan virus bu orqali o'lmaydi. Balki siz bu yo'l bilan o'z sog'lig'ingiz, ayniqsa ko'zlaringizga zarar yetkazishingiz mumkin. Sarimsoq yaxshi foydali narsa. Ammo koronavirus yuqtirishining oldini ola bilishni isbotlash uchun hech qanday dalil yo'q. Antibiotiklar virusni o'ldira olmaydi. Faqat bakteriyaga qarshi ishlatiladi. Bu yangi virusning tadovisi uchun antibiotikdan qo'llash kerak emas. Mosk ko'zingiz va yuzingizni qopla olmaydi. Chunki virus bu yo'llardan ham inson badaniga o'tishi mumkin. Mosk virusga chalingan shaxslar uchun va ularni kasalliklarni tarqab ketmasligi uchun yordam berishi mumkin. Ammo doktorlar bunday kasallar uyda qolishni tavsiya qilmoqdalar. Xo'p, endi eng ma'qul yo'l bu nima? Bu qo'lni yaxshilab yuvishdir. U ham kamida 20 soniya. Dastur boshida va'da qilganimdek, qo'lni qanday yuvish haqidagi videoni birgalikda tomosha qilamiz. Sovunni oling, ko'pirtiring. Qo'lingizning ustini, barmoqlaringiz orasini ham ishqalang. Barmoqlaringiz uchigacha bosh barmog'ingizni ham unutmang. Kaftingizni ham. Bilagingiz va qo'lingizning ustini tozalang. Keyin suv bilan yaxshilab chayib tashlang.
Qo'lga qayta o'tmaslik uchun suvni qog'oz bilan berkiting. Keyin ishlatgan qog'ozni axlatga tashlang. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kuning boshqa xabarlar. Dunyo bo'ylab koronavirusi qo'rquv tufayli ulkan yo'qotishlardan so'ng Yevropaning moliyaviy bozorlari biroz tiklandi. Payshanba kuni Amerikaning asosiy sahom bozori 1987-yildan beri eng katta kunlik tushishini qayd etib, jahon bo'ylab inqirozga duch kelish xavfiga sabab bo'ldi. Japon, Avstraliya va Hindiston daxil Osiyo tinch okeanusi mintaqasidagi sahom bozorlari bugun katta o'zgarishlarni boshdan kechirdilar. Kanada bosh vaziri Justin Trudeau'ning xotinida koronavirusi aniqlanganidan keyin ikkovlon o'zlarini 14 kunga karantin qilishgan. Sophie Gregoire Trudeau yaqinda Londondan qaytdi va zukomga o'xshash alomatlarni ko'rsata boshlagan. Sayyohlik sohasi koronavirus dunyo bo'ylab 50 million kishining ish o'rinlariga zarar yetkazishini ogohlantirmoqda. Butun jahon sayohat kengashi virusni nazorat ostiga olgach, viza talablarini bekor qilish va soliqlarni kamaytirish kabi hukumatlardan yordam so'ramoqda. Sportda esa Ingliston Oliy Ligi o'yinlari koronavirusi uchun kamida 3-aprelga qadar to'xtatildi. Arsenal bosh murabbiyi Mikel Arteta virusni yuqtirgani aniqlangan. Arsenal, Chelsea va Everton futbolchilari o'zlarini karantin qilishmoqda. UEFA shuningdek koronavirus tarqalishi sababli barcha o'yinlarni, shu qatorda Yevropa Qahramonlar Ligi o'yinlarini ham to'xtatgan. O'zbekistonda Boburiy malikalaridan biri Bobur shohning opasi Xonzoda begim haqida kitob yozildi. Asar Shimollarga uchgan nidolar deb nomlanadi. Andijonlik muallif Omina Tojibeyeva o'z kitobida 70% tarixiy haqiqatlarga tayangani, 30% esa badiiy to'qima ekanini aytadi. Butun o'zbekistonliklarga emas, butun dunyo ayollariga namuna bo'larli darajada Xonzoda begim haqida biror narsa yozishga gapni ochig'i boshida qo'rqdim, chunki Boburiy malikalar juda bir keng qamrovni talab qiladi. Ular keng bilimni talab qiladi, o'rganish kerak. 15-20 ga yaqin brashura kitoblar, eng asosiy Haydar Mirzo tomonidan yozilgan Xolavatchasini o'g'li Tarixiy Rashididan oldim ko'proq. Menga ma'naviy nima oziqqa bergan va Gulbadan begim, Humoyun noma, Erskinni Bobur Hindistonda kabi asarlardan o'rganib, chog'ishtirib, xulosa qildimki, Boburiylar sulolasini 330 yil yashab qolishiga asos bo'lgan ayol o'zining xulqi bilan, odobi bilan, o'zini ma'rifatli ayolligi bilan nihoyatda dunyoqarashi kengligi bu yerda o'zbek ayolini naqadar buyuk qudratga egaligi ukasi Bobur Mirzoni saqlab qo'ygan hayotini. Birinchidan og'aynilik mehri bu yerda. Opa ukachilik o'rtasidagi mehr oqibat. Axir oqibat bilan biz boshqa jins nimalardan farq qilib turamiz. Mehr bilan davlat siyosatiga ham tegishli joy bor. Chunki sen opangni menga uzatsang, men oyog'ing yetgan yergacha ket, men senga qarshilik qilmayman deydi Shayboniyxon. Shu meni yana bir narsa nihoyatda xursand qildiki, u nima ham bo'lgan ekan, elchi ham bo'lgan ekan. Kitobda men buni barallab berdim, chunki diplomat sifatida davlat ishlariga ham yordam bera boshlaydi. Eng meni hayratga solgan yeri mulohazali va bilimdonligi. Meni yig'latgan joyi Mirzo Bobur bilan ikkovini suhbati. Uni jon berish tasviridagi u nimani kelishi, undan keyin faqat shu ukalari, inilarini, inisini, farzandlarini o'rtasida diplomat, elchi bo'lib xizmat qilishi. Xullas kalom, hayratga solmaydigan joyi yo'q. Shunchalar hayratlarga tushib, shunchalar ba'zi joylarda yig'lab o'tirib, o'zgartiraman degan joylarimni o'zgartira olmay, nima desam bo'ladi, yuragim mehrim qo'r bilan nihoyatda mehr berib, o'sha davrni gapni ochig'i o'sha davr ayollarini
qiyofasi, odobi, sharmi hayosini sog'inib o'tirib yozdim. 30% ga yaqini badiiy to'qima bo'ldi, gapni ochig'i. Chunki men o'rgangan materiallar, nimalar orasida endi shunchalik bir ulug'vor, ajoyib bir jozibali hayotlar mavjudki bu yerda. Ana shularga loyiq badiiy to'qima to'qish ham kerak. Boburnomani o'qing ba'zilari. Boburnomani o'qing, o'qing chiqadi dedi. Boburnomada Shayboniyxonga nima nikohlandi va Shoh Ismoil tomonidan qaytarildi. Boburga degan jumladan boshqa narsa yo'q. Faqat boring 50% manbalar shu Haydar Mirzo nimada chiqdi? Haydar Mirzo tarixi rashid deydi. Demak, o'qish kerak. Qoro yerni ochish uchun to'planib, kallet bo'lib, haligi ishga kirishganda bu yerda endi ko'proq shu tarixiy manbalarni o'qib, o'rganib, qachonki ana shu timsolni o'zingizda his qilib, yuragingizda cho'q paydo bo'lgandan keyin ina yoza olasiz. Eng muhimi bu yerda sharmu hayo, o'zbekona odob, millatimizni husnini bermoqchi bo'ldim. Biroz niyatimga yetdim degan umiddaman. Muallif Omina Tojiboyev bilan suhbat edi. Hindistonning Tamil Nadu ayolatidagi bitta shaharchaning o'zida kamida 150 ta egizak bor. Nega bunday ekani sababini hozircha hech kim aniq bilmaydi. Halicha ilmiy o'rganilmagan. Ajdodlardan boshlab egizaklar tug'ilib kelgan ayrim oilalar buning sababini barakali ekanliklari bilan izohlashadi. Shifokorlar esa endi buning ildizini ilmi fandan izlab ko'rishmoqchi. Qo'shiloq ko'ryapsizmi? Ha, ko'zlaringizga ishonib bering. Tamil Nadu ayolotining Sirka shaharchasida o'zi ham 150 ga yaqin egizak bor. Bu maktablarga qabul qilinayotgan egizaklar soni yil sayin ortib bormoqda. Ular muallimlari, sinfdoshlari va atrofdagi hammani hayratga solishadi. Bir 10 yil oldin bir kalchil bir nadamdi. O'n yil avval maktabda bir farhangiy tadbir o'tkazmoqchi bo'ldik. Egizaklarning chiqishlarini alohida rejaladik. Ro'yxatni olsak, 45 ta egizak bor ekan. Ularning namoyishini uyushtirdik. Keyin ularning soni ortib bordi. Hozir 60 dan ortiq egizagimiz bor. Hindistondagi egizaklarni qaytdan o'tkazuvchi Tamil Nadudagi yagona idora. Bu yerda barcha yoshdagi egizaklarni uchratasiz. Odamlar doimo o'zgacha qarashadi. Gohida ranjiymiz, gohida hayratga tushamiz. Shu kunlarda baxtiyormiz. Ya'ni ota-onamizga egizaklarning ota-onasi deb qarashlaridan g'ururlanamiz. Muallimlarning aytishlaricha, egizak o'quvchilarni tanib olish dars jarayoniga alohida zavq beradi. Bu noyob voqelik halcha to'liq o'rganilmagan, ammo shunday qilish kerakligiga oid da'vatlar kuchayib bormoqda. Egizaklar bilan bog'liq holat Hindistonning har bir ayolotida farqli. Faqat ayrim joylardagina ko'p egiz tug'iladi. Aniq ma'lumotlar bizda yo'q. Lekin shunisi aniqki, eng ko'p egizaklar Keralaning Kodini qishlog'ida dunyoga keladi. Bu yerda har 1000 tug'ilish holatiga 45 tagacha egizak tug'iladi. Olimlar egizaklar o'rtasidagi bog'liqlikni o'rganishar ekan, odamlar esa bunga shunchaki baraka deb qarashadi. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasi boring va videolarimizni tomosha qiling va biz bilan aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Juma oqshomingiz xayrli o'tsin, omon bo'ling.